Uf, Xudoga shukur, uxlashdi. Bugun xo'jayin meni naqd 50 marta ochib yopdi. Nima, menda Narniya bormidiki? Har safar ochganda yangi ovqat paydo bo'lsa. Qiziq odati bor-da. E, брат, nolimang. Mani ahvolimni ko'ring. Boya xo'jayin tualetda men bilan yarim soat o'tirdi. Hidiyam mayli, video ko'rib kulaman deb ustimga tupurib yubordi. Jim o'tiringlar. Meni bugun it tishladi. Keyin kelin pol artayotganda meni тряпка o'rnida ishlatdi. Charchaganman, uxlashim kerak. Kecha seni mushukka otishgan edi. O'sha mushuk seni qarg'adi, shuning uchun it tishlab olgan. Unaqada bira to'la dumbasidan tishlab olishi kerak edi. Xo'jayinni ahmoqligi sabab men ozor chekdim. Ahmoqligini gapirma. Aytgancha, telefon. Bugun xo'jayin men dietadaman deb Instagramga post qo'ydimi? Ha, qo'ydi. Sog'lom turmush tarzi, faqat salat, salat yenglar deb yozdi. Ancha muncha layklar yog'ildi. Ha, mazgi. Soat 2 da turib olib, ichimdan somsani olib paqqos tushirdi-ku bugun. Yana salat deganiga o'laymi? Bu dabba yana eshikni ochib olib, aynan eshik tagida yeyish kerak somsani. Eshikni yop deb titillasam, o'chir ovozingni deb tepdi biqinimga. Meni ham tepib turadi ba'zida, oyog'iga sig'may qolsam. Aytgancha, muzlatgich, зарядчик bormi? Telefon o'layapti. Voy Xudo, 2% quvvatim qolibdi. Agar tongda будильник chalmasam, xo'jayinni jahli chiqib meni yana polga uloqtiradi. Jim bo'linglar. Dietadagi janob yana kelyapti. Hozir yana kolbasaga hujum boshlanadi. Hammaga atboy.